Akalar, mana bu размер imiz 2,30 ga 90. Tepada ozgina форточка si bor, kichkinagina. Xo'sh, Aldilux kompaniyasi profillari Akfa. Hamma yoq joyida, ochilib yopilishlari, замок lari qo'yib qo'yilgan. Hamma yoq tayyor. Yuklab olib ketishga удобный bo'lsin deb ruchkalari olib qo'yilgan. Ruchkani uyga borganda u eshikni установка si bilan keyin bitirib qo'ysa bo'ladi. Mana taglari. Buni narxi 680 ming. Ulgurji olgan odamga скидка si bor ozgina, yo'lda qilib beramiz. Mana kelinglar, ko'ringlar. Chiroyli narxlar bo'ladi, Xudo xohlasa. Xursand bo'lib ketasizlar. Manzil o'sha Arzon Akfa, Farg'ona, Bag'dod.